Joriy yilning 30-yanvar kuni Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, Andijon viloyati sudi va Andijon viloyati prokuraturasi bilan hamkorlikda navbatdagi video selektor tarzidagi o'quv seminari bo'lib o'tdi. Hamkorlikda tashkil etilgan ushbu o'quv seminarda dastlab jinsiy erkinlikka qarshi qaratilgan hamda oilaviy zo'ravonlik bilan bog'liq bo'lgan jinoyatlar bo'yicha tergovga qadar tekshiruv va dastlabki tergov harakatlarini olib borishning o'ziga xos xususiyatlari, bu turdagi jinoyatlarni tergov qilish taktikasi, tergov qilishda yo'l qo'yilayotgan xato va kamchiliklar mavzusida batafsil tushunchalar berildi. Shuningdek, adil sudlovni amalga oshirishda O'zbekiston Respublikasi konstitutsiyasi normalarini to'g'ridan-to'g'ri qo'llashning ayrim masalalari to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi plenumining 2023-yil 23-iyundagi 16-sonli qarori ham seminar ishtirokchilariga atroflicha yetkazildi. O'quv seminari yakunida ishtirokchilar o'zlarining qiziqtirgan savollariga mutaxassislardan javoblar olishib, o'z fikr va mulohazalarini bayon etdilar. Xodimlarning bilim saviyasini oshirish maqsadida tashkil etilgan o'quv seminari sud va prokuratura organlari bilan hamkorlikni yanada kuchaytirishga xizmat qilganligi bilan ahamiyatli bo'ldi.